Toshkent tibbiyot akademiyasi matbuot kotibi Gulchehra Mirzayevaman. Meni savolim qisqa, abituriyentlarda salomatlik masalasi bilan bog'liq davlat test markazi rahbariga. Mabodo abituriyentlar hujjat topshirgan taqdirda, o'sha imtihon o'tayotgan kunlarida bo'ladi. Hozir yoshlar orasida juda ham ko'p kuzatyapmiz, koronavirusga chalinib qolishi mumkin. Shunday vaziyatda qanday bir choralar ko'riladi? Imkoniyat qanaqa yaratiladi? Rahmat. Rahmat savolingiz uchun. Bulturgi tajribadan kelib chiqqan holda agar abituriyentda xuddi shu koronavirusga kasallik alomatlari sezilganda ma'lumot nomasini kasallik to'g'risidagi ma'lumot nomasini test markaziga taqdim qilish kerak yoki hududiy bo'limlarga yoki test markaziga. Buni albatta testdan oldin qilish kerak. Endi agar o'sha test o'tgungacha agar bizga taqdim qilinsa, biz balkim o'sha davlat komissiyasidan so'rab ko'ramiz, ularga qo'shimcha imkoniyat berishi. Bu tur berilgan. Lekin bu yil agar davlat komissiyasi ruxsat bersa, biz buni ham o'tkazib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Rahmat. Shu PCR testini ham topshirgan bo'lish kerakmi abituriyent? Shu masala ham ko'p. Biz testni PCR yoki bo'lmasam testdan o'tganligini talab qilmaymiz, faqatgina kirish jarayonida albatta biz abituriyentlarni tanasini harorati, keyin albatta ularga antiseptiklar berib, o'sha tegishli karantin talablarini bajarish uchun barcha vositalarni beramiz.